ও মাই গড, দিশ মহলে অত মজবু বলে। সত্যি আমি তানিশ বলেছিলি, রাহমত। Нима гап? Тиша вой. Вау. Тишалигини ҳам билади. А тиша юзингиздан кўп марта ўтиб кетгандан кейин биламанда. Тиша билан мик қоққанманда. Тиша мик қоқиб қайси поездга айланиб келгансиз кейин? Луис, агар сир бўлмаса кўйнагини подромдан олайин. Yo'q. Sen olgan men bu krossovkani yonidan oldim, Abu Sahidan. Kalbasa bo'lmasa-chi. Yopishib ketibdi sochlaring, shakar bilan qotirganmisan? Yopish qolmandi. Qara, hamma narsa qo'nvatdi. Qo'nvatdimi? Qon unda. Qo'nsam, ko'tara olasan mozg'inligingni, qara. Gaplarimdan yurib ketding u. Atak menga yurganlar yoqmaydi. Yugurganlar yoqadimi? To'xtab tur, Yulduz telefon qo'yadi. A, Turdiyeva. A, Gul. Birting. Bemal. Vashetachi, birovi antenna chiqmayapti. Alo. Antennasi chiqib qoladi hozir. Ani pavilyondan chiqib ketsin. Uje chiqdi. Stop, stop. Uyalmaysanmi? Uyalaman. Uyalmaysanmi? Oilasi bor, bola chaqasi bor, ayolga gap otib. Uyaldim. Sen ham yoki ani Alfonslardanmisan? To'xtab tur. Sabrjon, shundoq sharoit yaratib berib oling. Jo'raxon. So'raganimni beradigan bo'lib qolgan. Berganimni olishga o'rganib qolgan. Mayli, olganni betiga qarama degan. Yaxshiroq olishni o'rganib kel, bo'pti bor. O'g'lingni chaqir. Olishguncha. O'g'ling bo'ladigan anqovroq bola ekan.